Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashinani ola olasizmi? Men buni onaxonni dorilarga ishlatib turasizlar. Men yana xabar olib turaman. Rahmat. Onam tinchlikmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bolajonim, Akajonim. Nimaga ko'rinishingiz yaxshi emas, onajon? Yaxshiman bola. Seni kutib ko'zlarim to'rt bo'lib ketdi-ku, bolajonim. Yurak bag'rim ezilib ketdi, bolam. Bilmadim seni ko'ra olamanmi, yo'qmi? 5 kunligim bormi, yo'qmi, bolam? Oyijon, unaqa demang. Iltimos. Unaqa demang, onajon. Dorilaringizni vaqtida ichmayapsizmi? Bolajonim, o'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Bolam. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam, mendan rozi bo'lgin, bolam. Yo'q, yo'q, nimalar deyapsiz? Unaqa demang, onajon. Men seni Hali ko'p judayam yashaysiz. yaxshi ko'raman. Judayam Oyi. yaxshi ko'raman. Sendan mingdan ming roziman, bolam. O'zim o'rgilay qosh ko'zlaringdan, bolajonim. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Kechiring meni. Agar mana shu uchrashuvimiz onam bilan oxirgisi bo'lganini bilganimda edi, bu ishlarni qilmagan bo'lardim. Meni kechiring, onajon. Aybdor o'g'lingizni kechiring.